Assalomu alaykum hammaga. Shtabilyorda kimki ishlamoqchi bo'lsa, mana shu shtabilyorda ish bor. 6,5 rubldan smenasi, nochnoy dnevnoy smenasi bor. Bir oyda 2 marta oylik beradi. Yotoq joy, registratsiya, obed, forma ishxona tarafidan absolyutno besplatniy. Официальный ish, bu ish Moskovskiy oblast, город Домодедовоda joylashgan. Kimki shtabilyorda ishlashni bilsa, marhamat ekrandagi nomerlarga срочный aloqaga chiqinglar yoki kommentariyga ish so'zini yozib qo'yinglar. Sizlarga aloqaga chiqamiz. Sizlarga to'g'ri keladigan ishlarni tanlab beramiz. Bu shtabilyordan tashqari yana 2-3 joyda ishlarimiz bor. Грузчик, komplektovщик, upakovщицalarga ishlamoqchi bo'lsalaring, срочный ekrandagi nomerga aloqaga chiqinglar. Videoga bir donadan like bosinglar va обязательно shtabilyorda ishlaydigan do'stlaringizga jo'natib qo'ying shu videoni. Akalar, opalar, yangi ishlarni ko'rmoqchi bo'lsalaring, kanalimga o'tsalaring, hamma yangi ishlar o'sha kanalimda bor.